Azizler, dasturimiz alo kayfiyatda davom etadi va dastur davomiga nazarimda qo'shiq kerak. Nima deysiz Umidaxon? Albatta, mana shu qo'shiq kayfiyatni bizga taqdim etish uchun elimizning e'tiboridagi ijodkor, zamonaviy estrada xonandasi Sherbek Shodiyevni chorlaymiz. Marhamat. Olmaz qo'shiq muallifi studiyamizda mehmon. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Yaxshi keldingiz. Zo'r bo'lsa kerak. Assalomu alaykum. Qadrdon studiyada sizni ko'rib turganimizdan juda ham xursandmiz. Ana endi esa studiyamizning asosiy qismiga o'tsak-da maza qilib suhbatlashsak. Rahmat. Marhamat. Keling. Yana bir bor assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Xush kelibsiz. Rahmat. Kayfiyatlar yaxshimi? Zo'r. Yaxshi dam oldingizmi? Yaxshi, shukr, shukr. Ijod ahli har doim uyqu masalasida muammoga uchraydi. Sizda qanaqa bu masala, Sherbek aka? Bizda ham bunaqa muammo bo'lib turadi, lekin har doim emas, o'zimizni qo'lga olamiz. Chunki inson o'zini ustida ishlamasa, o'sha dangasang bo'lib qolishi mumkin-da. Kimga yoqmaydi masalan uyqu? Ko'proq uxlash hammaga yoqadi, lekin uyg'onadigan zamondamiz-da. Shunaqa hozir shunaqa zamon, ishlaydigan zamon. Ko'proq mehnat qiladigan zamon. Ancha bo'ldi Sherbek aka, sizni ijod olamida o'sha qo'shiqlarga hamohang holatda ko'rmaganimizga, ijod olamida biroz tanaffus qildingiz. Buning boisi ne? Kumushingizni yo'qotganingizmi? Yana nima sabablar bor? Tomoshabinlar uchun ancha bo'lgan bo'lishi mumkin ko'rmaganimga, lekin o'zim sizga sezilmadimi? Yo'q, yo'q, men ishlayapman. Sho'x qo'shiqlar ustida ishlayapmiz. Yaqinda bitta klip rejalashtiryapmiz. Qaysi qo'shiqqaligi sir bo'la qolsin. Lekin ijod avjida. Ko'rinmay turishlikka ahd qildim, taxminan 3-4 oy. Mana hozir birinchi efirni mana Omonxondan boshlaymiz. Dasturdan boshlayapmiz. O'tib ketdi, hammasi yaxshi. Oxirgi paytlar mana ijod olamida qisman burilishlar bo'ldi, ya'ni duet holatida faoliyatni boshladingiz, lekin u ko'pga bormadi. Yoki biron bir orada kelishmovchilik bo'lib ajralib ketishdimi degan. Yoki ma'lum muddatgaginami bu? Ma'lum muddatga bo'ldi-da endi. Orada bir ikkita qo'shiqlar yozdik, harakat bo'ldi, lekin men o'ylagan natija bo'lmadi, to'g'risi. Men boshqa narsani niyat qilgandim, kutgandim. U narsa bo'lmagandan keyin o'sha o'zimni uzrimni aytib, shunaqa men ishlamayman bu loyihada. O'zimni yo'limda davom etaman degan anaqada qadam bosdim va o'zingiz chiqib ketishni xohladingiz. Shunday, shunday, o'zim chiqib ketdim. Yakkaxon bo'lganim barbam yaxshi. Shunaqa xulosaga keldim. O'rtada o'sha qaror chiqarganim ham, o'sha duetda ishlayman deb qaror chiqarganim ham o'zim uchun noto'g'ri bo'ldi. Insonda baribir xatolar bo'ladi. Kim xato qilmaydi masalan? O'sha loyiha bo'lishi kerak emas edi deb angladim. Yaxshi emas edi. Yaxshi o'sha loyiha bo'lmasa ham yaxshi edi degan xulosaga keldim. Biroz shoshqaloqlik qildim deb o'yladim. Lekin hammasi yaxshi, o'zimni anglab oldim. O'zi nima yoqmadi sizga u jarayonda? Ha, u jarayondami? U jarayonda hammasi yaxshi. Yoki duetdoshni o'zingizga teng ko'rmadingizmi? Yo, yo, u ma'noda emas. Men shunaqa meni bilgan inson biladiki, odam tanlamayman. Xarakterim samimiy, har doim kamtarimman. Birovni kamsitish yoki birovni o'zidan past ko'rish anaqam yo'q. Odatingiz? Odatim yo'q. Shu duet bo'lmadi, bo'lmadi, qo'yinglar. Mavzuni yopaylik. Kumush bilan shoirimiz Bobur Bobomurod bilan aloqalar qanday hozir? Hech qanday nizolarsiz, shunchaki kelishuv asosida tark etdingiz-a guruhni? Shunday. Birgalikda yozilgan qo'shiqlar masalasi nima bo'ldi? Kimda qoldi? Endi bilmadim. U qo'shiqqa hammaning mehnati singan. Ayniqsa Bobur akamni, meni ko'p mehnatimiz singan. Men endi baribir qo'shiqlarni aytmayman. Agar lozim topishsa, bemalol aytishlari mumkin. Lekin men aytmayman. Chunki o'zimni qo'shiqlarim bor. O'zim ham bastakorman, ko'proq kitob titkilayman, she'r qidiraman, qo'shiq ustida ishlayman. Shu inshaalloh Xudoim yana yaxshi qo'shiqlar beradigan umiddaman. Oxirgi mana shu 4 yillarda dunyoda hayotga qarashim boshqacha bo'ldi. Aynan qanday bo'ldi? Masalan, ahmoq bilan yursang, ahmoqlashasan. Nodon bilan yursang, nodonlashasan. Shuning uchun aqlli insonlar bilan ko'proq yurish kerak. Agar aqlli inson topa olmasangiz, aqlli kitob toping.
ziyoli insonlarni. Bu 4 yil sizga minusga ishladimi shunda? 4 yil menga yo'q, minusga ishladi deb o'ylamayman, meni ancha ulg'aytirdi. Dunyo qarashimni, hayotga munosabatimni, ko'p narsaga real qarashimni meni hayot tarbiyaladi. Avvalam o'zimga o'zim kerakligimni his qildim-da, to'g'risi. Yuqorida shunday fikrlarni aytdingiz. O'sha ahmoq bilan yursang, ahmoqqa aylanasan. Nodonni yonida yursang, o'sha nodonga tenglashasan dedingiz. Atrofingizda shunday insonlar bo'ldimi? Oradam. Uni aytmayman. Uni aytmayman. U o'zim bilan qoldi. Vaqtida voz kecha olish ham kerak. Kimlardan? Srochno voz kechishingiz kerak. Bizda insonda mana bunaqa narsa bo'ladi-da. Masalan, shu odamdan men foyda ko'raman degan bir tushuncha bo'ladi-da. Ilinchda ushlab turasiz. Ha, u insonni kamchiliklarini kechirasiz. Sizga to'g'ri kelmaydigan yolg'onlari yo aldovlari, qanaqadir bir yomon hislatlarini kechiraverasiz. Bundan ertaga menga foyda bo'ladi deb o'ylaysiz. Kelajakda u inson boy bo'ladimi? U inson kuchli mahorat egasi bo'ladimi yo kuchli aql egasimi? Farqi yo'q. Birdan kechishingiz kerak. Chunki u albatta sizga pand beradi. Ta'sirini ko'rsatadi. Birdan kechishni o'rganish kerak. Men umumiy hisobda aytganimda sizlarga shuni aytmoqchi bo'ldim. Tushunarli. Yuragingizni kimlardan sirayapsiz keyingi paytda? Bir xillarda bilasizmi, mana shunaqa narsa bo'ladiki, xizmatga sizni taklif qilishadi-da. Iltimos shu yordam masalasida yoki mana shu joyga borib bering deyishadi. O'shanda yuragingiz sezadi. Yaxshilik ma'nosida, ko'ngilchaylik ma'nosida borib berasiz. U yerda siz xohlagandek sizni kutib olishmaydi yoki sizni aldashgan bo'ladi. Mashhur holatlar ko'p bo'lgan oldinlari menda. Chunki men anaqa ko'ngilchayroq edim. Endi haqiqiy iste'dod san'atkorlar biroz ko'ngilchayroq bo'ladi boshida. Keyin hayot ularni urib tepib keyin haliga qattiqroq bo'lib qoladi. Hozir qattiqroq bo'ldingizmi? Balki endi buni vaqt ko'rsatadi. Hali ijodimiz oldinda. Endi ja unaqa yomon bo'lishga harakat qilmayman, lekin to'g'ri kelgan joyga ham ketavermaymiz, to'g'risi. Realistlashtiz, ya'ni. Albatta, albatta. Odam tanlamaydigan Sherbek Shodiyev. Tanlamasdim, to'g'risiman. To'g'ri aytdingiz, men tanlamadim. O'zgarganini his qilyapman. Albatta, chunki ko'plar sizdan foydalanib o'rgandan keyin ancha endi kechirasiz, albatta endi anglab yetish ham kerak. Me'yor bo'lish kerak, o'rganish kerak. Sizdan ham deb foydalanib o'rsa ham bu yaxshi emas. Baribir ham ertaga qaytadi. Shuni unutmaslik kerak inson. Aslida aktyorsiz. Bu yo'lda ham harakatlar bo'lib turgani bizni quvontirdi. Yaqinda bir serialda suratga tushibsiz-u, lekin bu serialni efirga ketishni xohlamayotgan ekansiz. Shunaqa bo'ldi. U ham rolni ijro etdingiz, nega yoqmayapti? U ham o'shanday insonlar bilan bog'liqmi deyman. Yo, yo, unaqa inson emas edi. 20 seriyada o'ynadim. Bosh rolda chiqmasaydi degan bir anaqa bo'ldi, chunki serialda xatolar, anaqalar ko'p edi. Balki bir hayotda bir narsa ham bor, sizga yoqmagan narsa tomoshabinga yoqadi. Shunaqa narsa ham bor. Ko'pchilikni o'sha qalbidan joy egallagan qo'shiq, Majnuniyman seni. Bu qo'shiq ham boshda sizga yoqmagan ekan. Qarang, hammani qalbidan o'sha mustahkam joy egallagan. Bilasizmi, o'zi bu qo'shig'i Majnuniyman qilgan qo'shig'imizni xuddi shu holatini menga ko'rsatdilar. Mana, mana bunaqa bo'ldi. Kim aytdim, men sizga boshqacha aytdim. Mana bunaqa, mana bu joy mana bunaqa bo'lish kerak edi, bu joy bunaqa bo'lish kerak. Ular aytdiki, yo'q, qancha pul bersang ham qilmayman. Men meni yuragimdan, qalbimdan chiqqan shu bo'ladi. Shu. Ha, xohlasang shuni ayt, tavakkal. Shuni aytaman deganman. Va uxlab tursam, men o'sha Majnuniyman allaqachon mashhur bo'lib bo'lgan. Ular qilsam majnun bo'lib qolmadik. Menda shunaqa holat bo'lgan, lekin aytadi-yu, bir uxlab turib mashhur bo'lib qoldim deydi-yu, menda bo'lgan. Daryo mani Merskvich filmiga soundtrack qilganmiz. 2010-yil, 13 yil bo'pti. Mana yaqinda Jizzaxda to'yda bo'ldik. Aynan shu qo'shiq uchun chaqirishdi. Aynan shu Daryo manini to'y davomida to'yda egalarining shunaqa sharti bo'ldiki, to'y davomida 13 marta aytasiz deyshti. Ey qoy. Men aytdim, nega endi 13 marta? 10 marta emas. To'g'ri aytganman bu qo'shiqni dedi. Men 13 raqamini yaxshi ko'raman dedi. Har aytsam, masalan, oxirrog'ida keladi deb 10 ta bo'ldi deb qo'yadi. Keyin yana keladi deb 12 ta bo'ldi deb qo'yadi.
hisobchimasmisiz? Oxiri to'yi oxirida kelin kuyov yor-yor bilan chiqib ketayotganida kelin kuyov yor-yor bilan chiqib ketadi-yu. O'rtaga kelganda bitta o'ynash kerak ular. Mana shu. Men aytdim, bundoq qildim-da, bundoq qildim, bo'ldi. 13-chisi. Men fursatdan foydalanib, agar ijozat bersanglar, men onamga rahmat aytmoqchiman. Marhamat. Onam bizaga shunchalik tarbiya berib, shunchalik to'g'ri yo'lda birovning haqqini yemasdan, bir kimsani aldamasdan to'g'ri yurishga o'rgatganliklari uchun va ko'proq bilim olishga bizani undaganlar uchun yoshingimizda faqat u qidirdilar onam. Chunki otasi katta bo'lganmizdi, onamning qo'llarida 4 ta farzand o'zlari katta qilganlar. Juda qiyin. Mana men hozir farzand tarbiya qilib buni qanchalik qiyinligini u kuni yaqinda onamga ham aytdim. Onajon, sizga men haykal qo'ysam arziydi dedim. Agar imkonim bo'lgan edi, men sizga haykal qo'yardim ona dedim. Hamisha qadrlarga yetganmisiz yo yaqin kunlarda? Yo'q, men onamga iloji boricha qattiq gapirmayman. Faqat onamni har doim pozitiv, xursandchilik bilan, har xil hazillar bilan onamni ko'ngillarini olaman, chunki vaqt g'animat. Onaning duosini olish kerak va onamga nima uchun rahmat aytmoqchiman? Onam faqat duo qiladilar. Qanaqa sinovlar bermadi menga hayot. Haligi nolda o'tirib qolgan paytlarim bo'ldi-da, mashhurman, lekin shunaqa vaqtlar bo'ldiki, o'sha qiyinchiliklar, qanaqa kimlardir meni katta pullarga aldab ketdi, o'zimni bizneslarim bo'lardi. Mana shu holatlarda meni onamning duosi va Allohning e'tibori meni sindirib qo'ymadi. Bu oppoq imij tanlagan ekansiz, yashil aralashib ketibdi. Bizning ta'sirimiz bo'ldimi? Har bir san'atkorda imij bo'lish kerak. Men faqat oppoq kiyinaman dedim. Hamma yo'q oppoq. Hali soatlargacha oq soatlar oldim. Shimlar oq, oq krossovkalar, oq kostyumlar. Sochni qayerini hamdir oq qilib. Yo, endi sochga tegmayman. Hamma narsa chegarasi bo'lishi kerak. Keyin lekin hali klip olib ulgurmadim. Endi klipda ham oq kiyimda o'sha imijda chiqaman deganimda yaqinda hamkasblarimiz oq imijga o'tib ketishdi. Bir nechtasi. Bir nechtasi. Lekin bilib qo'yinglar hurmatli hamkasblar, oqqa men kiyim. Shaxsan kimga tegishli bu? Oq kiyimlar iltimos dedi. Borini boricha bo'lishganingiz uchun rahmat. Samimiyat uchun rahmat. Demak, Omonomon sahnasida aziz mehmonimiz Sherbek Shodiyev yana bir bor ajoyib tarona bilan. Sizga yangi premyera qo'shiq kuylamoqchiman. Intizormush. Marhamat.